біз тұрген шахардың номы Корона дель Мар. Бір елді іштеп топе деген дараматы орташа 95 мин долларын тәшкіл қылады бір елді. Коронавирус хатта ке бана Өзбекистанге хам кіріп барды. Бізіні адамзатны өлдірсе вирус емес, өші вирусын нәтижесінде болеткен паника өлдіріші мүмкін. Бұ дүниада барча кәсәліклер юылмаген қолдан, фағат кені спид ва сифилис мазақыгенден. Ассаламу алейкум, хурматли достар, мистер Отабек ТВ каналыге ва Америка Кошма штаттарынинг Калифорния штатыга хуш келипсиздер. Калифорнияда чиройли шаҳарлар жуда ҳам кўп, мана шу каби. Лекин биз турган шаҳарнинг номи ҳозирда бутун дунёга, бутун одамзодга жуда бир қўрқинчли ваҳима солмоқда. Нима учун? Чунки биз турган шаҳарнинг номи Корона дель Мар. Қадірлі достар, бүгінгі видео арқалы ушбу шахар тоғрысындагы ең қызықарлы фактлар ва коронавирус тоғрысындагы қызықарлы фактлар ва ұндан қана қылып біз сақтанып қалышымыз мүмкін. Шулар тоғрысы бүтін видео давамында сіздер білән мұлақаттасамыз. Демек, баштадык. Корона дель Мар шахары бу испан шахары деп саналады, шуның үчен номы хам айнан испан тілінде. Біз білеміз, Калифорния қачандыр Испанияға тегішті болған, кейін Мексикаға тегішті болған, Мексика білен Америка Қошма Штаттарының ортасындағы ұрыс нәтижесінде Калифорния Мексикадан Америкаға өтіп кеткен еді. Бұл жерге келген ең бірінші европаліктер айнан испаниялықтар еді, шуның үшін номы хам айнан испан тілінде Корона дель Мар. Өзбек тіліне тәржімасы ұшбу шаһардың номы Деңгіз тожы. Немеге? Чүнки айнан мана шу сіздер көріп тұрған пляжда бу Тинч океаны исәтеп отырмын. Бу жерде бүтін дөньяны иң беренче су спорты белән баулып булган халыкара мусабакалар башланган иде. Агар да Хантингтон Бич узак эмас бу шәһәр. У жерде фақат серфинг булы дигән булса, бу жерде исә һәр кандай айнан, демәк, океанда үткәрелгән спорт турлары буенча җиһан чемпионатлары мана шу жерде үткәрелде. Аһоле җидем кичкенә бу жерде 14 мин адам ва плюс 7 минта хайвонлар. Бу ерде кўпроқ одамлар туризм соҳасида ҳамда қишлоқ хўжалиги билан шуғланишади. 5 мингга яқин фермер хўжаликлари бор. Бу ерда ҳар бир фермер хўжалигини, демак, оилалар бошқаради. Эркакларни мана шу оролда 1 йилда ишлаб топадиган даромади ўрташа 95 минг долларни ташкил қилади 1 йилда. Аёлларнинки эса 55. Агарда бу оилавий фирма ёки оилавий фермер хўжалиги бўладиган бўлса, 120-130 минг доллар 1 йилда. Демак, бу шаҳар бутун Калифорния бўйича туризм маркази. Lekin bu yerdagi plyajlar, plyajlar ko'proq nariyo tomonda. Bu plyajlarni sezon plyajlari deymiz, chunki suv juda ham sovuq. Hozir mana mart oyi, odamlar ko'p cho'milishyapti, lekin shaxsan cho'milmayman, chunki juda ham sovuq. Miamiga borgan paytingizda u yerda bemalol har qanday bo'lgan iqlimda ham cho'milishingiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida yilni xohlagan paytingizda, demak, plyajiga bormoqchi bo'lsangiz, demak, mana eng yaxshi ko'rgan ikkita joyimga borish kerak. Birinchisi bu Gavayi orollari, ikkinchisi esa bu Florida shtati. Florida shtatida biz sizlar bilan buni oldin bo'lganmiz. Key West orolida, Orlando shahrida, qolaversa Miami'da. Agarda bu videolarni ko'rmagan bo'lsangiz, demak, mana shu kanalimni eng birinchi videolarini ko'rsangiz, playlist qilganman, o'sha playlistlar orqali bemalol o'sha Florida borganlarimni ko'rishingiz mumkin. Demak, Corona del Mar shahri juda toza. Endi esa, agarda ruxsat bersangiz, koronavirus to'g'risida ozgincha gaplashamiz. Bu qanchalik jiddiy? Men o'ylaymanki, bu juda ham jiddiy, lekin juda bir qo'rqinchlik vohima uchun sabab emas. Amerikalik multimillioner Elon Musk'ning yaxshi gapi bo'ldi. Bizni odamzodni o'ldirsa virus emas, o'sha virusning natijasida bo'layotgan panika o'ldirishi mumkin. Virus boshqa, vohima va panika boshqa. Shuning uchun virus 120 dan ortiq bo'lgan davlatlarda tarqamoqda. Bugun yangiliklarni o'qigan paytimda hattoki Grenlandiya oroliga ham yetib boribdi ushbu virus. Grenlandiya oroliga o'zi odamzodni borishi o'zi qiyin, lekin mana virus boribdi. Demak, bu jiddiy. Hozircha men yashayotgan Nyu-York shtatida politsiya iltimos qilyapti, ko'chaga chiqmaslik agarda bunga jiddiy sabab bo'lmasa, magazin, aptekaga
hattoki uy hayvonlarini ham demak dronlar yordamida u yerda aylantirishyapti, chunki uy hayvonlarni albatta ko'chaga olib chiqib aylantirib turish kerak, lekin baribir bu sabab bo'lmasligi kerak ko'chaga chiqish uchun. Demak, minimal darajada ko'chaga chiqinglar deb bizni viloyat hokimimiz, ya'ni gubernatorimiz hamda shahar hokimimiz, merimiz iltimos qilyapti hozircha, lekin bu iltimos yaqinda menimcha talabga aylanishi mumkin. Koronavirus hattoki mana O'zbekistonga ham kirib bordi va qo'shni respublikalarga ham. Men o'ylaymanki, bu virusning bitta yaxshi tomoni bor. Ushbu virus bizga va sizga elementar gigiyena qoidalarini, unutilgan qoidalarini eslatib qo'ydi. Mani oyim hamisha yoshligimdan menga aytardilar: qo'lni har yarim soat 20-30 sekund davomida sovun bilan issiq suvda yuvish kerak. Bu elementar. Qolaversa, Zigmund Freydda yaxshi gap bo'lgan, avstriyalik shifokorni: bu dunyoda barcha kasalliklar yuvilmagan qo'ldan, faqatgina spit va sifilis mazza qilgandan. Endi agarda imkoniyatinglar bo'lmasa, sovun bilan yuvishga qo'lni. Demak, mana bunda antiseptiklar bor. Bu antiseptiklarni oddiysi emas, mana bu aromatizirovani, balkim 50%dan ko'proq alkogol bo'lsa, buning ichida spirtli, demak, spirti bo'lsa 50%dan ko'proq. Demak, mana bunda antiseptiklar bizga yordam berishi mumkin. Nima uchun? Chunki afsuski, pullar ushlagan paytimizda, ko'chada hattoki yurgan paytimizda, skameykani ushlab qolgan paytimizda, liftda agarda kimdir o'sha koronavirus kasalligiga uchragan odam bosgan bo'lsa, tegan bo'lsa, bu virus 3-4 soat davomida o'tda saqlanadi. Agar siz u joyni ushlab qo'ygan bo'lsangiz va bundan keyin qo'l yuvmagan bo'lsangiz va xudo asrasin qo'lingizni ushlagan bo'lsangiz, virus sizga ham yuqishi mumkin. Risk gruppasida 65 dan tepa yoshli bo'lgan odamlar va har xil kasali, o'zini o'sha ko'p yillardan beri bo'lgan kasalligi bo'lgan va immuniteti, demak, unchalik yaxshi bo'lmagan odamlar, ular hozir risk gruppasida. Shuning uchun ota-onalarimizga, ayniqsa bu jon dodajonlarimizga ko'proq e'tibor bergan holda ularni hozir ko'chaga umuman chiqarmasligimiz kerak. Shuning uchun koronavirus bo'yicha men yaqinda yangilikni o'qib oldim. Menimcha bu yangilik agarda bizda ham bo'lganda nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Bu Singapur davlati, men bu davlatni sevaman, chunki korrupsiyani yo'qligi bo'yicha dunyoning eng birinchi bo'lgan davlatlardan birida turadi shu Singapur davlati. Singapur davlatining barcha demak o'sha vazirlari bir o'sha oyliklaridan voz kechishibdi. Nima uchun? O'sha oyliklarini hisobidan tibbiyot xodimlarini oyliklarini oshirish maqsadida. Hozirgi holatda, chunki tibbiyot xodimlari hozirda shunaqa chaspik ulada, ularning ishi hozir juda ham og'ir va juda ham ko'p ko'rsatishdi mana videolarni, hattoki maskalardan ularda o'sha yuzlarida yaralar ham chiqib ketgan. Demak, Singapur vazirlari mana shunda ajoyib aksiyani tashkil qilishdi. Menimcha yomon emas. Qaniydi, xudo xolasa O'zbekistonda ham shunga o'xshagan bizning vazirlar tomonidan aksiyalar o'tkazilsa. Men o'ylaymanki, bu quruq gap bo'lib qolib ketmaydi va qachondir shu orzuyimga men erishaman deb. Nima deb o'ylaysiz? Bu narsa qanchalik to'g'ri? Ha yoki yo'q? Javoblarni ushbu videoning tagida aynan shu tarzda, ha yoki yo'q, yoki plus yoki minus tarzda qoldirishlaringizni men iltimos qilib qoraman. Qanaqa qilib biz saqlanishimiz mumkin koronavirusdan? Bu elementar qoidalar. Bundan oldin aytib o'tganimda, yoki qo'l yuvish, yoki antiseptik har yarim soatda va odam ko'p joylarga chiqmaslik. Men nima uchun hozir bu yerda, bu shaharda bu qoidalarga rioya qilmayapman? Qilaman. Kamerani o'chirgandan keyin, chunki pechatkalarda va demak maskalarda video qilish men uchun qiziqarli bo'lmaydi. Demak, o'sha maskalarni taqaydigan bo'lsak, 2 soatdan ko'p bo'lmasligi kerak. Pechatkalar bo'lsa, undan-da yaxshi, chunki o'sha infeksiyalar o'tib ketmasligi uchun qo'ldan qo'lga kamroq so'rashish, chunki odam bilan so'rashgan paytda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy xabarlariga qaraganda 16 million bakteriyalar bitta qo'ldan ikkinchi qo'lga o'tib ketadi. Shuning uchun xuddi yaponlar so'rashganday, men bunday qilib, bizni xalqda esa men bunday qilib, barimcha yomon emas agarda aynan shunda hech bo'lmasam hozircha so'rashib tursa. Keyingi qoida ko'proq uyda bo'lish. Mana hozir misol uchun men ko'plab komandirovkalarimni bekor qildim. Ko'plab to'y xizmatlarim hammasi bekor bo'ldi. Hozirda men shu 3-4 kunda uyga qaytib ketaman Nyu-Yorkka va u yerda o'zimga o'zim 2 haftalik karantin e'lon qilaman.
yuqori ehtimoliga qarshi. Demak, kamroq hozirda komandirovkalarga borishimiz kerak. Mana shu komandirovka bu sezondagi eng oxirgi men uchun. Shundan keyin, xudo xolisa, koronavirus bilan hamma muammolar hal bo'lgandan keyin chet ellarga va boshqa shtatlarga, qolaversa O'zbekistonga boraman. Demak, biz bu safarlarimizni kamaytirishimiz kerak, ko'proq uyda o'tirishimiz kerak, uydagi ishlarni undan ko'ra qilib o'tirishimiz kerak va kamroq hozirda uchrashib, yig'ilib turishimiz kerak. Yana bir marta aytaman, bu koronavirus shunchalik qo'rqinchli bir narsa emas, lekin hozirda biz shunaqa paytda turibmizki, biz uni eng avjiga chiqqan paytida hali undan uzoqlashishimiz kerak. Elementar gigiyena qoidalariga e'tibor bergan holda. Mana shunda sizlarga savolim bor. Nima deb o'ylaysizlar? O'zi koronavirusni oldini olish uchun yana qanaqa tadbir choralarini biz o'ylab topishimiz mumkin? Faqatgina real. Nafaqat qo'l yuvish, nafaqatgina perchatka, maska, antiseptiklar, nafaqatgina so'rashmasdan, nafaqatgina uyda o'tirgan holda, nafaqatgina o'zimizga karantin e'lon qilgan holda, nafaqatgina 65 dan tepa bo'lgan yoshdagi odamlarni ko'proq ehtiyot qilgan holda. Yana nimalarga biz amal qilsak, nima deb o'ylaysizlar? Isroqni albatta inobatga olmagan holda. Shuning uchun javoblarni ushbu videoning tagida kommentariy sifatida men kutib qolaman va har bir kommentariyga shaxsan o'zim javob beraman. Men juda ham xohlayman kommentariy orqali biz sizlar bilan qanaqadir bir muloqot, qanaqadir bir suhbat qurishimiz aniq. Eslatib o'taman, biz yangi ikkita kanal ochganmiz. Bunga juda bir jiddiy sabablar bo'ldi. Eng birinchisi, men eksklyuziv intervyular tayyorladim. Masalan, Amerika kelgan eng birinchi o'zbeklar to'g'risida 95 yoshli o'zbekistonliklar qana qilib ularni bu jonlari o'z vaqtida Afg'onistonda 1930-yillarda ayollar uchun eng birinchi gimnaziya ochishgani yoki O'zbekistonning eng birinchi rahbari Yo'ldosh Oxunboboyev nevarasi bilan intervyu, nima uchun ularni dodalari o'z vaqtida O'zbekistonni O'sh va Jalolobod kabi viloyatlarini Qirg'izistonga berib qo'yishganligi to'g'risida. Mana shunda intervyularni men televideniyaga chiqarmoqchi bo'lsam, menga ruxsat berishmadi. Aytishki, qaysidir bir joylarni kesishimiz kerak. Men ruxsat bermadim bu intervyularni kesishga. Shuning uchun ham yangi kanal ochdim. Mr. Otabek Interview. Ushbu kanalda siz televideniyaga chiqolmagan intervyularni bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Har ehtimolga qarshi ushbu kanalga ssilkani mana shu videoning tagida men yozib qoldiraman. Kelishdikmi? Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida demak, qo'ng'iroqcha ham bor. O'sha qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nimayamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida mana shunday sehrli va chiroyli Corona del Mar shahrlarida ko'rishganda. Ko'rishguncha.